davrining o'z peshqadam shoirlari, hakimlari bo'lgani kabi rahnamo kuychilari ham bo'ladi. Muxlis va shinavandalarini o'z shavq va shiddatlariga ergashtiruvchi. Zamon ruhi, orzu va eng nozik kechinmalarini yangi-yangi turfa taronalarga solib, el huzuriga chiquvchi va ham san'at ixlosmandlariga rahbat bo'lib, ularga ham yo'l ochquvchi. Azizlar, siz yaxshi bilasizki, 60-chi yillar qo'shiqchiligimizga xalq xonandasi Muhabbat Shamayeva yangi, toza, oshqona rubobiy nafas olib kirdi. Uning xonishidagi ne bir dilbar taronalar gurunglarga zeb bo'ldi. Qizlarning ko'ngil daftariga ko'chdi. Bu daftar hali to'lganicha yo'q. Unga bugun Yulduzxonlarning, Kumushxonlarning, Munojatxonlarning, Nasibaxonlarning qo'shiqlari muhri bo'lib bitilmoqda. Bu o'sha muhabbat atog'liq qo'shiq ko'klamning sho'lasidan. San'atkor umrining qay bir bosqichidadir shunchaki bir dam nafas rostlab ortiga nigoh tashlaydi. Azizlarini, jonajonlarini qumsab, entikib sog'inadigan lahzalari bo'ladi. O'yga tolasan. Xotirotning mayin epkinlari ruhim bog'ini muloyim sipab o'tadi. Hayolotning oltin darvozasidan yulduzlarday olis navolar gurullab kelaveradi. Egachi singillarday, juda sog'intirgan do'stlarday. Sen chorla, ko'nglingda bir xayr tuyib, ko'rging kelsa agar ko'klaming yuzin, navolarning toza libosin kiyib, yoshliging qoshinga kelar beizin. Thank you.
Simobiy beqaror, yosh ko'ngillarda har lahza turfa xol. Goh xandon xushon, sho'x, goh xayol chan. Dillarida ne bir asov daryolar ayqirib turgan bo'y qizlar, qoshi quntizlar bir-birlari bilan bahsda. Sevgidan baxt kutgan singillar, ishq azali va umid abad. Dil bog'ida ochilsin gullar kuylaganda bizning muhabbat. Kadamizga gullar ochilsin.